Joning sog' bo'lsin, aka ukalar. Mana toza yopon cho'skada yurganlar vaqt ketdi deydi. Mana shu ikkala yurgan, yonma yon yurganlari jangchini qizi. Mana, aka ukalar, mana shu ikkita ketib turgan jangchini qizi. Mana unisi 2000 yillik mallasi, mana shu xo'rozni oldida. Uchalasi ham jo'jamak yollar. Mana bu toza yopon, aka ukalar. Kecha Yangi yil bo'ldi, mana bugun число 1. Mana shu ikkalasi hamtana jangchini qizi. Mana unisi 2000 yilligini qizi, aka ukalar. Bu Siroj akada chiqqan, tanlab olib kelganman. Mah, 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 mah. Kela, qarang. Aka ukalar, toza yopon. Mana shu 2000 yilligini qizi. Makana вообще jalab qo'g'irchoq. Qo'g'irchoqqa o'xshaydi jalab. Suv ichyapti. Uchalasiga bitta xo'roz. Joning sog'. Yana bugun 2:58da o'tgan. Suv ichyapti turadi, bular bezovta qilib съёмка qildim. Hozir ko'chadagilar съёмка qildim, ko'rdilar jo'jani, jangchini bolasini.